Kuni kecha ham tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli 10-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida Konstitutsiya baxtimiz qomusi shori ostida tadbir o'tkazildi. Tadbir avvalida davlatimiz madhiyasi yangradi. Tadbirni maktabning ma'naviyat va ma'rifat ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari ochib berdi va yig'ilganlarni 8-dekabr O'zbekiston Respublikasi qabul qilingan kun bilan samimiy tabriklab, konstitutsiyamizda kelajak avlodni yaxshi ta'lim tarbiya olishi uchun va el yurtga munosib farzand bo'lib voyaga yetishini ta'minlash uchun qonunlar belgilab berilganligi, bugun barcha ustozlar ushbu qonunlar doirasida ish ko'rib, yoshlarimizning yetuk shaxs bo'lib voyaga yetishda o'z hissasini qo'shmoqdaligini aytib o'tdi. Maktabning huquq fani o'qituvchisi Nilufar Razzak va tomonidan tashkil qilingan bayram tadbirida maktab o'quvchilarining deyarli barchasi jalb qila olindi va o'z faolligini ko'rsatishdi. O'quvchilar tomonidan konstitutsiyamiz haqida ma'lumotlar, davlat ramzlariga she'rlar va vatan, do'stlik, baxtli bo'lalik hamda harbiy bo'lish istagi haqidagi kuy qo'shiqlarga ijro qilingan raqslar hamda milliy va zamonaviy yo'nalishda kuylangan qo'shiqlarga quvnoq tarzda raqs tushgani barchaga bayramona kayfiyat baxsh qildi. Ellikqal'a tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 10-son umumiy o'rta ta'lim maktabida dekabr tarix, huquq va tarbiya fan oyligi munosabati bilan Baxtimiz qomusimiz nomli tadbir kechasi bo'lib o'tdi. Bu tadbirda maktabimiz jamoasi, maktabimiz faol o'quvchilari she'r va qo'shiqlari bilan faol qatnashdilar. Konstitutsiyamizning 30 yillik munosabati bilan barcha yurtdoshlarimizni chin dildan samimiy muborakbod qilaman. Dar haqiqat yoshlarning vatanga sadoqat va hurmat tuyg'ularini shakllantirish, qonun va qoidalarni to'liq o'rgatish, konstitutsiyada belgilab berilgan qonunlarga amal qilgan holda ta'lim tarbiya olib, o'z huquqlaridan to'laqonli foydalana olishlarida bunday bayramlarning o'rni alohida ahamiyat kasb etadi. Ushbu 10-sonli maktabda nafaqat bunday sanalarga bag'ishlangan bayram tadbirlari emas, balki ochiq darslar ham o'tkazilib, o'quvchilarga vatanni sevish, konstitutsiyada belgilab berilgan qonun qoidalarga amal qilish lozimligi bo'yicha keng tushuncha berib o'tilishi hamda konstitutsiyada ko'rsatilgan barcha qonun qoidalar to'liq tushuntirilib boriladi.